Man o'zim bo'lay deb aytdi. Bir-biriga oshiradi, olib kelib tepadi. Gol bo'lmadimi? Mingga qo'yib yana yugurib ketadi. Undan ham tez ketadi. Borib ketdan quvib yetib iltimos qilib bo'lsa ham oyog'ini chalib yiqitib bo'lsa ham koptokda olib kelib yana tepadi. Gol bo'lmadimi? Yana mingga qo'yib ketadi. A bizni futbolchilarimizchi olib kelib turib tepadi. Gol bo'lmadimi? O'sha joyda qoladi o'sha yerda. Nega gol bo'lmadi bu? Shuncha mehnat qilib ketdi. Bir gol uradigan niyatim bor bo'lmadi. Bizda oshirish degan gap yo'q. O'zim gol uraman deydi-da. Bizda oshirish yo'q. O'zim olib kelib tepaman. Ha ko'rding, gol bo'lmadi. Nega qarab turibsan? Mingga qo'yib yugurmaysanmi? Yana yangi olib kelib tepmaysanmi, gol bo'lmaydimi? Yoki bir-biringga oshirmaysanmi? Sudyalar bilan tortishib oladimi bizni bolalar? Man o'zim bo'lay deb aytdi. Bir-biriga oshiradi, olib kelib tepadi. Gol bo'lmadimi? Mingga qo'yib yana yugurib ketadi. Undan ham tez ketadi. Borib ketdan quvib yetib iltimos qilib bo'lsa ham oyog'ini chalib yiqitib bo'lsa ham koptokda olib kelib yana tepadi. Gol bo'lmadimi? Yana mingga qo'yib ketadi. A bizni futbolchilarimizchi olib kelib turib tepadi. Gol bo'lmadimi? O'sha joyda qoladi o'sha yerda. Nega gol bo'lmadi bu? Shuncha mehnat qilib ketdi. Bir gol uradigan niyatim bor bo'lmadi. Bizda oshirish degan gap yo'q. O'zim gol uraman deydi-da. Bizda oshirish yo'q. O'zim olib kelib tepaman. Ha ko'rding, gol bo'lmadi. Nega qarab turibsan? Mingga qo'yib yugurmaysanmi? Yana yangi olib kelib tepmaysanmi, gol bo'lmaydimi? Yoki bir-biringga oshirmaysanmi? Sudyalar bilan tortishib oladimi bizni bolalar?